Ali, muşning bilan bir necha qitim bo'ldi. Uyni qog'ozga to'shqizib endi bo'ldi qil, tashlama. Hech qisi yo'q Fatima. Muallim bergan rasm topshiriqimni sizib bo'lsamla qog'ozlarning hammasini yig'ib uyni pak-pakiz qilib o'taman. Fatima, Ali, bolalarim sizlar qayerda? Buva, biz mana bu yerda mehmonxonada. Assalomu alaykum bola. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuhu. Voy xudoyim, bolalarim, bu nima qog'ozlar? Uyni ajab qaloymiqon qilib o'tibsizlar-ku. Rasm sizayotgan edik buva. Yaxshi siz olmaganlarimizni tashlab etdik. Topshiriqlarimizni ishlab bo'libmi tozalab etdimiz. Bolalarim, uyni qaloymiqon qilmaymi, rasm sizg'ili bo'ladi-ku. Bu unchalik tas ishmi emas. Bugun uydagilarning hammasi uyni qaloymiqon qilib etdinglar deb bizga qaqshaydi-ku. Qara bolam. Pokiz, ratlik bo'lish islom axloqidir. Dinimiz pokizlikni tavsiya qiladi. İslam diniga ishonganlarning hammasining pokiz bo'lishi, yashayotgan muhitining pokiz, ratlik bo'lishiga ahamiyat berish kerak. Sizlarning bu holatinglarni ko'rib, payg'ambar alayhissalomning mundaq bir hadisi esimga keldi. Alloh taolo go'zaldir, go'zallikni yoqtiradi. Alloh taolo pokdir, pok narsalarni qabul qiladi. Alloh taolo hurmatlikdir, hurmatni yaxshi ko'radi. Alloh taolo ustundir, ustunlikni yaxshi ko'rdi. Mening umoq qo'zlarim Fatima bilan Ali payg'ambarimizning ko'rsatmalari bo'yicha ish qiladi. Shundoq emasmi? Jinim bova, bu nima degan esil gaplar? Buni yodlab olsam bo'g'idek. Dinimiz haqiqatan bek go'zal din ekan. Islom turmushimizning eng oddiy taraflariga ko'ngil bo'ladi ekan. Ali, tura, uyni tozalab o'taylik. Abballe bolarim, bu ishinglar joyida bo'l. Bismillahirrohmanirrohim. Bolarim, tunugun hikoyamizni aytib, bir Arabning Mahmud ismli pilining Ka'bani vayron qilishni to'sgan yeriga kelib to'xtagan edi. Hozir davomini aytib beray. Ture! To'xtanglar, uni men o'zim turg'izay. بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Bir necha oydan keyin Pil yili Rabiul avval oyining 12 kuni dushanba. Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom pil voqeasi yuz bergan yili, ya'ni milodiy 571-yili Rabiul avval oyining 12 kuni dushanba Bani Hashim jamoatining bir a'zosi bo'lib Makka mukarramada dunyoga keldi. Abdulmutallib bova. Basira, kayningdiki nima qizim? Aytqina, nima bo'ldi? Hey, Abdulmutallib, xush xabar. Ha, qani tezligina qizim. Nima xush xabar? Umaq bir o'g'il navrilari dunyoga kelibdi. Men arablar ichida mundaq umaq bir buvaqni zodi ko'rib baxmagan. To'xtab tur. Sen nima da'vatsan qizim? Baraka Aminaning intayin umaq bir o'g'il tuqqanligini bildirish uchun sizga xabar yo'llabdi. Buvaq xatni qilingan holatda tug'ilibdi. Ha, mundaq degan xatni qilingan holda tug'ilgan buvaq? Bakmi umoqkan? Shundaqmi? Shundaq, u bekmi umaq ekan. U tug'utdan chiqqandekmi emas. Hech qancha qiynalmayla yengibdidek. Sog' salomat yangigil nasib qilgan Allohga ming shukr. Hozirla navramni ko'rib kelayli. Abdulmutallib navrisining tug'ilganidan bakmi xushal bo'lib, Makka xalqiga 3 kecha kunduz ziyofat o'tkazib beribdi.
Ey Abdulmutallib, yangi tug'ilgan navrangga jamaatingdagi birarsining yoki urug' tuqqanlaringdan birining ismini qo'ymay, ajab Muhammad deb ism qo'yibsan-ku. Muhammad degan ismning ma'nosi hamda etish, madhilash deganlik bo'ladi. Osmonda Alloh, yerda insonlar bu buvoqni madhilusun deb navramga bu ismni qo'ydim. Navramga tex enik ana tepib bo'lolmadim. Yezidan yaxshiroq bir enik ana tepib kelsam bo'ladi. Makkiliklarning odatida yangi tug'ilgan bovoqning sog'lom, zerak o'sib yetilishi uchun bovoq yezdagi arab qabilasidan bir enik oniga beriladi. Chunki yezning havosi sop edi. Uning ustiga yezdikilar adab qoidalik, jasur bo'lg'achqa bovoqlarmi mana mushundoq o'sib yetilsin degan maqsadda yezda beqiladi. Әмгүзідіған бірер бовақ тепіп қайсам болады. Хеліқі етім бовақны еліп қайтаймекі ия. Abdulmutallibning navrisi Muhammadni davutamsan. Ha, şunu davatımən. Bovaqның dadısı yo'q, lekin nasabi isil cəmiyyətdin. Bəlki şu səbəblik uyimizga bərkət yığıb qalar. Mayli, shundoq qilayli. Shundoq qilib, yangi tug'ilgan bovoq Muhammad ibn Abdullah nomrod ammo ko'ngli ko'ksi to'q bir oilaga enik oniga berildi. U Said jamiyatidan bo'lgan Halima bilan Al-Haris oilasi edi. Muhammad alayhissalom kelgandan boshlab oilaga barkat yog'di. Ularning etizlaridan mo'l usul elinib, chorva mollari ko'payib, turmushi kundan kunga yaxshilanishga boshladi. Bularning hammasi Muhammad alayhissalomning barkati edi. Ardın 2 yıl ötdi. Bovoqning onasiga qaytariladigan vaqtimi kelib qoldi. Ammo Halima bovoqni yana 2 yil beqib berishni talab qilib turib oldi. Amina buni ma'qul ko'rdi. Shuning bilan bovoq 4 yoshga kirguncha Halimaning yonida turdi. 4 yildan keyin bovoq Muhammad onasi Aminaga qaytarib berildi. Lekin uzun o'tmay bovoqning onasi Aminami vafot bo'ldi. Şunun bilan Peygamberimiz Muhammed aleyhisselam bovisi Abdulmutallibning himoyasiga topshirildi. Balalarım davomini at so'zlab beray. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت نورت المدينة مرحبا يا خير داع هجرة الهادي ستبقى فجر تاريخ عظيم هجرة الهادي ستبقى فجر تاريخ عظيم وبها الأرواح ترقى نحو جنات النعيم طلع البدر